kontrafakt tovar bu intellektual mulk sohasidagi qonun normalarga zid ravishda ishlab işte, chiqarilgan mahsulot hisoblanadi bir so'z bilan aytganda bu soxta sifatli mahsulotdir ya'ni bunda kontrafakt mahsulotni ishlab chiqaruvchi asl tovarga o'xshatib bozorga urf bo'lgan hammani ishonchiga kirgan tovarga o'xshatib yo biron bir harflar qo'shib yoki ortiqcha ranglar bergan holda xaridorni chalg'itish darajasiga ge olib keladi va shunday mahsulotni ishlab chiqaradi uni sotib olayotgan xaridor esa original ya'ni asl mahsulot olyapman deb o'ylaydi aslida esa soxta sifat tovarga ega bo'ladi kontraakt mahsulot bu nafaqat fuqarolarimizga yoki iste'molchilarga tashqari tadbirkorlardan tashqari albatta davlat iqtisodiyotimizga ham katta zarar keltiradi bu xorijiy investitsiyarni kirib kelishiga boshqasiga to'siq bo'ladi bu kontrafakt tovarni kurashish bo'yicha turli yo'llar mavjud lekin eng urf bo'lgan dunyoda tarqalgan uni iste'mol qilmaslik va sotib olmaslikdir ya'ni kontrabakt tovarni fuqarolar ongli ravishda işte bilib uni sotib olmasa albatta talab bo'lmagandan keyin taklif ham bo'lmaydi kontrabak mahsulotni qisqartirishga erishsa bo'ladi